siz gapiravering nima? Gapiravering nima bo'lgan bo'lsa, bular hozir tangani ikkinchi tomoni deb ketishadigan odati bor. Kecha mana chiqargan videomizni to'g'risini aytavering. Hozir sizga nima deyshtdi? Yordam puli berilganmish deyshtdi. Shu to'g'rimi? Qachon berilgan? Yo'q, hali berilmadi, endi berishadi. Endi berishar ekan. Menga hozir aytishdiki, yordam puli undan oldin karantinlarda ham berilganmi? Yo'q, ozgina biz mahallada oziq-ovqat mahsulotlari berdi, kelib chiqqan holda, sharoitimizga qarab o'zlar biladilar ano. Nima berishdi Ranoxon? Kuchimiz kelgancha, deydi. 1 litr yo'q. 10, endi 10 berdi. Mahalla o'zidan kelib, mahalla kelib o'zidan kelib chiqqan holda berishgan. Assalomu alaykum. Xayrligi yaxshimisiz? Xafa bo'ldim. Nega xafa bo'lasiz? Ayol kishini shunday qilib yuborganinglar. Bitta ayol bunaqalardan ko'p tumanda. Xafa bo'ldim, prямой efir qilyapman, men bor uzr. Nima deyshtu, shunchalik boshingizni egib qoldingiz. Gender tengligi deyshyapti mana hozir. Opa, kecha haydab oldi deganim yo'q aka. Kecha kelganingizda, opa, kelganingizda o'tirg'izdirdi. Siz mendan yoshingiz ancha katta aka. Keyin nima dedim men? Yo'q, qo'shilib ketyapman. Hali kecha to'xtang, o'g'il bergan joyingizga aytingchi siz. Siz aka kelib ko'rar ekansiz, shu sharoitda turib aytingiz. Shuni qilmasdan, prob efir qilmasdan shuni ko'rib ketsangiz bo'lar ekan aka. Endi qarang. Siz aytyapsiz. Qo'l bilan berganga qush to'yadi, qush to'yadi deb aytdiyapsiz-da? Yo, to'xtang, gapni to'xtatdim u gapni. Nima uchun aytdi? Igor Pavza, endi chiroyli o'ynaylarimiz yo'q. Kambag'alchilik yo'q. Ay, aytdimki, opa, mashinaga olib beraman dedim. To'g'rimi? Doimiy ish bilan ta'minlab beraman dedim. Mashinaga olib beraman desam, tikishni bilmayman dedim. To'g'rimi? Bilmayman dedim. Lekin o'qitib beraman dedim, to'g'rimi? Lekin o'qitib beraman o'zingizga dedim. Uyingizda mashinani qo'yib. Assalomu alaykum. Hammangizni Ramazon oyi bilan qutlaymiz. Bu yana Sofsodon reklamasi. Shunchaki eng arzon va sifatli mahsulotlar bizda ekanligini unutmang. Bugundan boshlab Ramazon oyi oxirigacha eng katta skidkalarni e'lon qilamiz. Bizda soch soqol chiqaradigan Minoxidil 5%, 10%, 15%ligi va soch soqol chiqaradigan maslasi, semirtiradigan Saminon va Jenshen, ozdiradigan Alhadiya, cho'l vitamin maslasi, cho'l vitamin kapsulasi garantiyasi bilan birga oq dog, psoriaz, teri kasalliklari, 25 yoshgacha bo'y o'stiradigan, qorinlarni yo'qotib press chiqaradigan, zalga chiqadiganlar uchun protein va gainerlar. Moskva, Sankt-Peterburgda 1 soat ichida dastavka. O'zbekistonda 1 kunda Rossiyaning boshqa shaharlari va boshqa davlatlarga 4 kun ichida dastavka qilib beramiz. Siz dedim, kelib o'zlari zakazni qilib dedim, tikib berasiz, pulini tashlab o'zlari olib ketadi. Aytdimmi shu gapni? Aytdim. Moddiy yordamingizni qilib beraman dedim. To'g'rimi? Hujjatlaringizni topshirib keting. Bugun kechgacha qilib beradi dedingiz. U aytgan nomeringiz ko'tarmadi bu bir. Men past 8 martdan yuguraman, Navruzdan keyin yugurdim. Haligacha dushanbada olgisi qirban turdim aytdim. O'tgan safar mana, Demir opa o'zi ham bor edi. Hokim buvani o'zi ham aytdi. Boradim, to'g'ri. Boradi. Ish bilan ta'minlab beraman deb opani o'zi olib ketdi. Uyiga joylashtiraman dedi. Ha. Keyin kelib nima dedingiz menga? Spravkala so'radim. To'g'ri, toppa to'g'ri, toppa to'g'ri. Men mazam yo'q deganiga. Chunki jahllarda yurgan. Agar ishingiz hal bo'lmasa, men o'zimga keling dedim. Ishingiz hal bo'lmasa, o'zimga keling. Keldim, ko'ring yo'q ekansiz. Usmon degan odam nomer yozib berdi. Ular umuman ko'targanlar yo'q. Bir marta ko'tardilar-da, yetarli sabr qildim. Eshitdilar. Bu dushanba kuni bo'layotgan gap. Mana oldim bu otenga. Uni qidirib bordim. Faqat uni menga ishlaydigan nomer bering deb, ishlaydigan nomer bermayman dedim. Keyin qildim. Shunga ular bilan bo'lmasa to'xtadim. Keyin yana bordim. Ilojim yo'q. Shuma turib yana qabullarga borib qoldim. Ular kelsa yaxshan o'qidilar. Bugun xalqqa, agar xalqqa bermasa, mana nomer ham bergan edi. Hokim yozmaganman jiyanimga. Ularga o'qildim. Keyin aytdi, "Xonim dedim, kimdir dedi, tushadi hozir. Oldiga chiqasiz" dedi. Xo'p, bitta adresga kerak odam chiqdi, sizni oldiga olib chiqdilar. Yo'q, menga alam qilgani ular mahalla raisi kim? Mahalla komissiyasi sizmi? Ayollar daftarda turadimi shu ayol? Turadi. Ayollar daftarda turganda bizning prezidentimiz tomonidan ajratilgan pullar bormi? Qancha berildi? Hozir qarayindim men. Hozirgi kerak emas. Undan oldin qatta edinglar. Bu ayolni shu darajaga olib kelguninglarcha. Shu darajaga prezidentimiz to'xtang, opajon. Men gapirib olay. Men gapirib olay, opajonim. 19 mart kuni bu qizimizni menga keldilar. Haqiqatan qiynalganlar uchun kuchimiz yetgancha yordam berdik. Endi pulimiz yo'q, mablag'imiz yo'q mahalla. Prezidentimiz ajratmayaptilarmi yo hokimiyatmi? Buning uchun biz qog'oz qilib chiqishimiz kerakmi? Shu paytgacha bu ayol temirlar ayollar daftarida turganmi? Ayollar daftariga kirib
Qachondan beri to'xting opa, menga gapirmang, sizga uje ma'lum. Bo'ldi. Qachondan beri turadi? Bir yildan beri bunga qanaqa anaqa berildi bu ayolga? Qo'limizdan kelguncha ozroq. Qo'lingizdan kelguncha prezidentimiz tomonidan qarang, ajratilgan pullar bormi yo'qmi? Qancha pul? Yordam ko'rib chiqqanmisiz? Boshida kelgandan boshida chiqmagan. To'xtanglar. Ayollar daftarida turgandan keyin chiqib xabar olishingiz kerakmi? Yo'q, pul so'ramayapti. Pul so'ramayapti, hech narsa so'ramayapti, lekin daftarda turibdi deb ketishingiz bormi? Xabar olamiz, so'raydimi mahalla? Xabar oldimi yo'qmi? To'g'risini ayting, Alloh xolda, bandasidan qo'rqmang. Bandasi bu banda, tobut bilan amal egasi bo'lmaydi. To'g'risi neting? Nechi chiqqaningizdan keyin, to'g'rimi? O'shandan keyin kelishdi, to'g'rimi? Ungacha kelishmadi. Mana bular ham kelishgan. Assalomu alaykum. Kim bo'lasiz? Assalomu alaykum. Xush kelibsiz. Juda yaxshi, mana kelinglar, kelinglar. Bizada qarang, hozir savol beryapman. Temirlar ayol daftarda turganmisan, turgan deyshta. Demak, temir daftarda turgandan keyin bular hech bo'lmasa mahalla raisdan, mana nega men saylayman? Mahalla raisdan boshlanadi, mahalla raisdan. Siz uyma-uy, har kuni 10 ta uy o'ting, 10 ta uyni bosib o'ting, aka yoshingiz katta. Bir oyda 30 ta uy o'tasiz. Hammasini o'tkazdim. Ha, lekin negadir buni oldiga kirmagansiz? Qo'ysangiz-chi, aka, qo'ying, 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 aka. Qo'ying, ko'rganmiz demang. Hop, shuni ayollar daftarida turar ekan, nimadir qilib berdinglarmi? Tangani ikkinchi tomoni deb mamdo qilib olib, aka tobut bilan amalli egasi bo'lmaydi. Bitta ayol xormi, xormi hozir, xor uzormi bitta ayol. Demak, bu yaxshi narsa emas. Demak, siljish yo'q O'zbekistonimizda. Xormasmi bu? Xormasmi bu hozir? Qiynalmayaptimi bu? Yo'ldan beryapsizmi? Prezidentimiz tomonidan ajratilgan pullar bormi, aka? Ayollarga. Kvartiraga pul olmayapmiz, tekinga turibdi. Xo'p, egasi rozi bo'ldi, uy egasi turibdi. Mayda chiqib ketgan debdi. Mayda chiqib ketgan debdi. A, chiqib ketganmiz, yana gaplashamiz hali. Keyin menga qarang. Bergan uylarni qaranglar, yana mahalla komiteti mush. Tekin turasiz. Tekin turasizmi bu yerda? Kim bergan buni? Qobilaga yanasi yaxshi odam bergan, shuncha ay menga berib qo'ygan. Qobilaga bergan mahalla emas. Yo'q, qobilamanki, menga shu yerni o'qigan. Men hozir mahallani shu yerda o'zida yolg'on. O'zim 400 ming, nima 400 mingingizni qaramayman, deb shunaqa yaxshi odamlar, rossiya yaxshi oila ular. Kvartira qo'ygandan keyin bir marta yo kelib, ana qilmaganda bir nima qilyapsan? Demak, mahalla mana deputatsiz keling. Siz xalq anaqasizsiz-u? Keling, aka, mana hozir mana shu yerda biz vami rugalis, zeryomsa-da. Но разговариваем. Карим, сейчас вот здесь вот махалля врет. Нет, ну нет, вот смотрите, у меня голос повышен сам по себе такой, да? Вот смотрите, значит, була хуазр бзагей чватки, махалля комитет бзабергям зады чватта. Лекин мана три айолы узы и тватки, ма узы могем манват. Мана йолгонны курватсму. Опа, куин, президент... Ман хуазр охр гейн сіз гепрас. Ишта ман сіз дикина. Шпайткечі курмапсіз. Давайте вот Йордан берш керемі де махалла. Махалла ішлема гянна кей, наез кімі. Айолге наез кімі. Краб біланам омі. Кечірас, манам колым ма кокрегім ге койп тұр гепрышым. Е, кішкіні, опа, хар куны бітті ма бітті уйда юрі. Хар куны орген керекті ашында ржі. Е, неге бұл масам президентымыз, президентымыз пұллары бармы? Ажыратып аттыламы? Ажыратып аттыламы? Өзіге айтсын. Бір елден бері қышарсы ажыратмадыламы? Халі бұл өге бады. Пандемия вақты дәм ажыратмадыламы? Пандемия дәвді бұқыз бізді масыды. Пандемия дәвді. Өтіргенмен, онда ерім білеші келді. Өпәті ерім білен яқшиды, шарайты яқшиды. Енді қинап келді. Сейлі че, қойын, махаллады қоген қамасы. Мәлчік тұрылы, мәлді тұрмелі. Mahalla sizni va mahallada mashina bo'shatish kerak. Mana bo'shatish. Ha, sizni mashina qilib bor ekan, siljish bo'lmaydi. Taqala bo'lsa ham siljish bo'lmaydi. Bitta muammoni hamma joyga olib chiqyapsiz, lekin xalq dardini eshitmayapsiz. Xalq dardini mana eshitganim. Siz mahalla raisisiz, lekin men kelyapman. Siz men xotin-qizlar bilan ishlayapman. Shu xotin-qizlar bilan ishlaganingizdan bu ayol shu darajaga yetib keldimi? Siz bilibsiz. Siz bilibsiz bu ayolning dardini. Men bilaman bu qizning dardini. Bu ayolni dardini bilganingizdan siz nimadir qilib berdingizmi? Bu ayol 19-16 mart kuni hokimiyatga yig'lab borganda qanday Nilufar Anvarjonovna bolangni ziddomga bergin degan ayolimiz. Nima ish qilganimiz mana hammasi yozilgan. Bu qizim menga o'zlari aytdilar. O'zlari aytdilar. Hozir aytdilarki, men dedilar, suiqasd qilganman o'zimga dedilar. To'g'rimi? 2011 yilda. Ha, birinchi turmushimdan ajrashganimda dedi. Nimaga? O'sha asabiylashgandan o'zi stress.